Shunaqangi vaziyatda Vinisius osmonga qarab tepyapti-da. Yana bitta epizod bo'ldi. Balki nazaringizdan chetda qoldi yoki ko'rmay qoldingiz. Burchak zarbasi bo'lganda Vinisius to'pni olib o'yinga kiritaman dedi, Xabi Alonso yugurib ketdi. Xabi Alonso Tepmadi. Tepmadi. Yordamchisi bilan birga yugurib Yo'q, keldi. u yonigacha bordi-da. Yordamchisi bilan birga va yordamchisiga bor gapirdi. Ha, tepma. Bir g'alati vaziyat bo'ldi. Man tepma Man va shuni keyin ko'rdim-da. Vinisius yirik planda ko'rsatganimda kulib qo'ydi. ensasini qotirdi. Ha, baribir odam bo'lmaysan degan. Shunaqa g'alati yuz harakati g'alati bo'ldi. Bular Alonsoni ketkazishmoqchi degan narsani gapiryapti, lekin ongli ravishda tushunyapman. Nahot Real Madrid chempionlik uchun kurashyapti. Ochko yo'qotsa, Barselona o'tib ketadi. Shuni o'rtaga tashlab turib Alonsoga qarshi isyon qiladimi bular? Bular ko'plik-ku. Kim bor yana? Man Vinisius. Fede. Fede? Fede deyildi-yu. Eng asosiysi Vinisius. Fede. Isyon boshi. Ha, bu insaytlarga ko'ra bu tasdiqlanmagan. Vinisius, Fede, Huijsen, Rodrigo, oltita kim? Esingizda yo'q? Yana ikkitasi bor. Xullas, shular deyildi. Fran Atayin Garcia. shularni ko'rdim. Fran Garcia. Yo, Fran. Yo'q, Endrik bo'lsa kerak. Aralashib qo'yadi o'zi. Endrik bo'lsa kerak. Fran Garcia bir umr undan bo'lishi kerak. Endrik ovozi.